ودينا خير. السلام عليكم أخي الإمام، رضي الله عنك. يا سلام، أخويا الله يرجع بالبيت. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عظيم سلام. يا وعليكم سلام السلام. رجعتنا والله تعالى ورحمة الله وجنب وسن دولنا. آمين. رحمات رحمات. نوار اللي استطيع أن تبقى تشكر. خب، ميفتيغان بروفل دقي. ميفتيغان بروفل دقي. دوستو مزجي. شو مسألة بويكي. Keling birgalikda oyatni tushunishga harakat qilamiz. Janrda gaplashmoqchiman. Mif nima deysiz? Mayli, mayli. Qani o'sha oyatni o'qing-chi. 81-chi sura, 29-chi oyat. O'qing. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf: Olamlarning Robbisi Alloh xohlamasa, sizlar xohlay olmaysizlar. Har bir narsa Allohning xohishiga bog'liq. Har bir narsa Alloh taoloning xohishi ila bo'ladi. Mana shu oyatga ko'rasiz, bandada xohish yo'q degan xulosaga kelyapsizmi? Ha, oyatda aytib turibdi-ku, xohish yo'q ularda deb. Alloh xohlamasa qani xohish yo'q. Qani xohish yo'q degani? Voy, hozir o'qib berdim-ku. Yo, xohish yo'q degan jumla yo'q, uni siz tushunyapsiz. Siz jumlani yaxshilab o'qib, boshqatdan tushunishga harakat qiling. Boshqatdan tushunishga harakat qiling. Olamlarning Robbisi Alloh xohlamasa, sizlar xohlay olmaysizlar. Nima degani ya'ni? Boshqacha ma'nosi bo'ladimi? Qanaqa? Oyatni o'zgartirib oladimi o'shanisi? Yo'q, siz noto'g'ri tushunyapsiz. Oyatda turibdi o'zi. Siz tushuna olmagan mavzu oyatda turibdi. Ya'ni Alloh xohlamasa, siz xohlay olmaysiz. Alloh xohlaganki, siz xohlay olasiz degan ma'nosi bor buni. Ya, u yerda nimaga unaqa narsa demayapti deb ayta hozir. Nima deyapti? O'qing-chi. Alloh xohlamasa sizlar xohlay olmaysizlar deyapti. Demak, xohlasa Alloh xohlagani uchun xohlay olyapsizlar degani shu. Demak, Alloh biz faxsh bo'lish faxsh ish qilishimizda Abbos aka aytganday yogida ateist bo'lishimizda Alloh o'zi xohlar ekanda unda. Yo'q, unaqa emas-da. Sizlardagi xohish tabiatini Alloh xohladi. Sizlar xohlaganingizni qila olasizlar. Faxshni qilsanglar javob berasizlar. Boshqa oyatlarni ham jamlab tushunasizlar shu bilan. Bitta oyatni o'zi bilan Qur'on shunaqa ekan demaysizki. Mana shu oyatni o'zini noto'g'ri tushunganligingizni filologik tomondan isboti shu. Va ma tasha'una illa ayyasha Alloh deyapti Alloh taolo. Arab tilida shunaqa. Hazrat buni tafsirda aytayaptilarki, agar Alloh xohlamaganda edi, sizlar xohlay olmasdinglar. Alloh xohladiki, sizlarni ixtiyorli xohlaydigan banda qilib yaratdi. Biz anu farishtalar, jinlar toifasidan emasmiz. Biz anu hayvonlar toifasidan emasmiz. Biz yer yuzida ongli ravishda to'g'ri noto'g'rini ajratib tanlov imkoniyati bor inson zotimiz. Shunga dalolat qilyapti. Qaytadan bitta o'qib ko'ringdi. Faqat sog'lom miya bilan o'qing. Kimdir tushuntirgani bilan emas. Yo, uni 100 marta o'qigan taqdirimda ham bitta ma'no mazmun kelib chiqadi. Xolos bu yerdan. Boshqa mavzu top bo'lmaydi. Sizlar xohlay olmaysizlar degan jumla qani? Sizlarda xohish yo'q degan jumla qani? Xohish yo'q. Hozir xohish yo'qda boshqa oyatga keltirib beraman hozir. Yo'q, to'xtang, boshqa oyatga kelib o'tamiz. Men sizga boshqa oyatni keltiraman. Faman sha'a fal yu'min va man sha'a fal yakfur oyatam bor. Xohlagan iymon keltirsin, xohlagan kofir bo'lsin. Inna a'tadna lil kafirina jahannama deyapti Alloh taolo. Biz kufrni tanlaganlarga jahannamni beramiz deyapti. U joyda tanlovni ochiq aytyapti. Yo'q, oyatga qarshi gapiryapsiz-da hozir. Oyat aytyapman. Oyat aytyapsiz, lekin bu yerda nima deyapti 29-chi oyatda? Siz bu narsani o'zgartirib yuboryapsiz-da hozir. O'zgartirmadim. Ana aytdim-Alloh, sizda filologik zavq bo'lganda edi, biroz adabiy matndan xabardor bo'lganingizda edi, tushunardingiz. Alloh taolo aytyaptiki, olamlarni Robbi xohlamaganda edi, sizlar xohlay olmasdinglar. Bu nima degani? Alloh xohlamaganda edi, dunyoga kelmasdinglar. Dunyoga kelding, Alloh xohladiki degani bu. Yo, Alloh xohladiki, sen ixtiyorga egasan degani bu. Yo, edinglar degan edinglar oddiy matnni tushuna olmayapsiz. Oddiy nimani? Edinglar degan tushuncha yo'q bu yerda hozir. Xohlay olmasdinglar. Xohlay olmasdinglar deyapti. Ha, o'sha edinglar shu, xohlar olmas edinglar. Shu. Xohlay olmas sizlar bilan edinglarda orasida qancha farqi bor? Arabchani bilasizmi? Yo'q, o'zbekman men. Ha, yo'q, siz Qur'on o'zbekcha emas-da. Mana shu arabcha
Endi biz uchun tarjima qilib berganlar bor-da. Xohlay olmas edinglar. Arabchasi shu. Xohlay olmasizlar deb tarjima qilinganda bizda. Tamom. O'zbekcha tarjimada tarjimon o'quvchilarni ziyonli deb o'ylaganda, aqli hushi joyida deb o'ylagan. Tushundingizmi? Buni hamma xohlagan tomonga to'g'ri demagan. Ya'ni biz yozilganini olamizda endi. Biz uchun mana Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf tarjima qilib berdi. O'qing-da o'zbekchasini, o'qing-da. Hazrat nima deganini o'qing-da. O'zbekchasini o'qib berdim, 3 marta o'qib berdim hozir. Yana qaytadan o'qing-da, mana boshqa eshitayotganlar ham aslida ma'no nimaligini tushunib oladi. Matnni noto'g'ri tushunib olib, ateist bo'lib olgan odamni o'zida-da ayb. Matn to'g'ri turibdi. Qoyil. Oyatdagi narsani boshqacha tasvir qilib, xuddiki bir o'zgartirib yuboradigan deb gapirasiz-da. Yo'q, unaqa emas-da. Bu yerda mana liboy odamdan so'rang. Wa ma tasha'una illa ayyasha Alloh. Sizlar xohlay olmas edinglar agar Alloh xohlamaganda. Nima degani bu? Alloh demak meni xohlay olasizlar degani. Demak Alloh xohlagan. Mana qarang, mana sizga bitta narsa aytsam. Siz meni eshigimni ya'ni qo'ng'irog'ini bosdingiz. Men eshigini ochdim. Siz ichkariga kirdingiz. Men sizga aytsam, men eshigini ochmaganimda edi, siz kira olmasdingiz, desam. Siz uyga kira olmaydigan odam bo'lib qoldingizmi hozir? Yo'q, kirgan bo'lib qoldingizmi? Ya'ni agar eshigini ochmaganimda edi, uyga kira olmasdingiz desam, siz uyga kirgan bo'ldingizmi, kirmagan bo'ldingizmi? Kirgan bo'ldim. Xuddi shuni aytayapman. Demak, siz xohlagan bo'ldingiz. Xohlovchilar toifasidan bo'ldingiz. Alloh sizni xohlovchilar jumlasidan yaratdi va aytdiki, buni minnat qildi. Voy banda dedi. Agar men xohlamaganimda seni xohlaydiganlardan qilmas edim. Bu ne'mat bu. Sen tanlov ixtiyoring bor. Qur'onda fa alhamaha fujuraha va taqvaha yaxshi yo'lni ham yomon yo'lni ham ilhom qildik deyapti. Xohlasang musulmon bo'l, xohlasang kofir bo'l deyapti. Seni tanlovingga yarasha dunyoda mukofoting, oxiratda jazo mukofoting bo'ladi deyapti. Xohlaganingdek yasha deyapti. Dunyoda faqat o'ladigan bo'lsang, faqat musulmon holda o'lgin deyapti. Bu tanlov hammasi. Bu ne'matlarni hammasini aytayaptiki, sen hayvondan ko'ra maqoming balantroq, sanda ong bor, ixtiyor bor, yaxshi yomonni ajratish bor. Oddiy go'shtni pishirib yeysan sen. Qornini yorib, u anu terisi bilan, pati bilan qo'shib yemaysan hayvonlarga o'xshab. Sanda tanlov bor, tanlab yeysan. Eng soddasini aytayapman. Bu ne'mat bu, insonga berilgan ne'mat. Da, boshiga qaytadigan bo'lsak, olamlarni robbisi Alloh taolo bo'lmish. Hamma narsani, butun borliqni yaratishdan oldin qalamni yaratdi. Qalamni yaratgandan keyin unga hamma narsani yozdi, hamma narsani yozib chiqdi. Inson qanday yashashi, nima bo'lishi, ateist bo'ladi, musulmon bo'ladimi, hamma narsa yozib chiqilgan. I unga yozgan qalamga aytki, umuman o'zgartirilmasin dedi Alloh taolo. Hamma narsa shundayligicha qolsin dedi. Endi meni dindan chiqib ketishimga ham Alloh taolo o'zi shu narsani yozib qo'ygan. Bu narsani inkor qila olmaysiz. Yo'q, qanday yozilgan bilasizmi? Qanday o'zgartirmoqchisiz buni yana? Nima deganingiz? Nimaga unaqa haqoratomiz gaplashyapsiz? Yo, sizni haqorat qilmadim men hali. Yo'q, sizni tuhmat qilyapsiz. Men oyatni o'zgartirmayman. Sizga o'xshagan siz musulmon bo'lmagansiz boshida ham. Siz o'zingizni qayerdan bilasiz? Dinsizligingiz, chunki tushunmay turibsiz. Dinsizligingizni oqlash uchun oldin musulmon bo'lganman, mana shu oyat sabab kofir bo'ldim, murtad bo'ldim deyapsiz. Unaqa emas. Alloh taolo sizni mushrik, murtad, kofir bo'lishligingizni o'zingizga bergan aqlni to'g'ri ishlatmasligingiz sababidan jazo sifatida bergan. Soddaroq qilib tushuntiray. Jinoyat kodeksida o'g'irlik qilganga 5 yil qamoq jazosi yozib qo'yilgan. Siz o'g'irlik qildingizda sud sizni
o'g'irlik qilganliging uchun 5 yilga qamaymiz, mana yozib qo'yganmiz desa, sizlar yozganinglar uchun men o'g'irlik qilganman, meni aybim yo'q desangiz, sudya zinnimisan deydi. Nima deganingiz deydi. Bu birinchisi, ikkinchisi, siz tanlovingizga ko'ra murtad bo'lasiz, mushrik bo'lasiz. O'shaning uchun jazolanasiz. Siz tanlovingizga ko'ra musulmon bo'lasiz, o'shaning uchun mukofot olasiz. U Alloh sizni majburlamaydi. Yozish Allohni ilm sifatiga oid. Biz shunday zotga iymon keltiramizki, u ilm sifatida hech bir nuqsonga ega bo'lmaslik kerak. Alloh taolo insonni qadarini bilmasa, oqibatni bilmasa, qonuniyatlarini bilmasa Alloh bo'lmaydi. Alloh qonuniyatlarini yozib qo'ydi. Siz tomdan boshingiz bilan yerga tashlab yuborsangiz, o'lasiz deb yozib qo'ydi. Tomdan o'zingizni tashlamasdan narvondan tushsangiz, o'lmaysiz dedi. Siz tanlovda o'zingizni tomdan tashlab yuboryapsiz, Alloh yozgani uchun o'ldim deyapsiz. Ha, o'lasiz. Nimaga? Tomdan tashlab yuborganingiz uchun. Tomdan tashlab yuborganingizga javob berasiz. Ajalingizni kutib o'lsangiz, unda ham o'lasiz. Zahar ichib o'lsangiz, unda ham o'lasiz. Shu gapingizga qarshi chiqadigan, shu gapingizga qarshi chiqadigan hadis bor-da. Yo, endi siz hadisni bilmaysizki, siz murtad bo'lishlik uchun matn qidiryapsiz, xolos-da. Yo'q, matn qidirish uchun bahona qidirmayapsiz. Yo'q, sizning gapingizga qarshi kelgan hadis bor, Sahih Muslimda kelgan. Qani o'qing-chi? Sahih Muslim 2662 hadis. O'qib beraymi yo o'zingiz o'qiysizmi? O'qib bering, arabchasini o'qing. Ya, arabcha bilmayman. Qattan tushunyapsiz bunda. O'zbekman dedimmi? Shu tarjima. Tarjima. Tarjima hadis bo'lmaydi. Nechinchi hadis? Sahih Muslim 2662. O'qing-chi o'zbekchasini. Mu'minlarni onasi bo'lmish Oisha rivoyat qiladilar. Rasululloh Ansor farzandini janozada tilovat qilib berish uchun chaqirdilar. Men aytdim, "Yo Rasululloh, bu go'dakka baxt qushi qo'nib jannati bo'ldi, chunki u hali biron gunoh qilishga ulgurdi. Gunoh qilishga ulgurdi. Va na gunoh qilish yoshiga yetdi." Rasululloh javob berdilar, "Oisha taqdirida taqdirga ko'ra buni teskarisi bo'lishi mumkin, chunki Alloh jannat uchun ularga otalarini belida bo'lgan vaqtlarida munosib bo'lganlarini yaratdi va do'zoxga tushadiganlarini jahannam uchun yaratdi." Xo'p. Nima deysan? Bular xos bo'lishi mumkin, bitta yarim bitta bo'lishi mumkin. U siz o'sha go'dakning o'rnida hali balog'atga yetmagan odam emassiz. Balog'atga yetmagan go'dakni misol keltirib, ana deb o'zingizga tenglashtira olmaysiz. Bu bir. Ikkinchi go'dak mufaqat. Gapiring. Bu faqat Muslimda qadar bobida kelmagan ekan. Nasoiyning sunnalarida, Abu Dovud sunnalarida, Imom Ahmadning musnadlarida, yana musnadlarida ikkita joyda kelgan ekan. Bu hadislarni hammasini jamlab, keyin tushunishimiz kerak. Undan tashqari siz bu yerda nimani, qaysi gapimga buni teskari deyapsiz? Siz aytayapsizki, masalan, tomdan tushib ketib o'ladigan bo'lsa deb misol keltirib berdingiz. Shu gapingizga qarshi bu hadisni olib kelyapman sizga. Yozib qo'yilgan hamma narsa, nima qilishingiz, qanday o'lishingiz. Bu ehtimol deyapti-da buni. Sen bilmaysan deyapti. Bir odam da'vo qildi, bir kishini jannatiy dedi. Yoki bir odam da'vo qildi, bir kishini jahannamiy dedi. Masalan, sizni bir kishi hozir jannatga ketdi desa ham xato qilgan bo'ladi. Qattan bilasan deyiladi unga. Kimni qatga yaratishini Alloh biladi deydi. Sizni jahannamga ketadi bu desa ham yo'q, qattan bilasan deydi. Tavba qilish ehtimoli bor. Uni Alloh yozib qo'ygan deyiladi. Qadar berkitib qo'ygan. O'sha ma'noga dalolat beradi. Qanaqa sizga do'zoxga ketishi mumkin? Chaqaloq. Allohning mulki u. Allohning mulki yozib qo'yilgani axir. Yo'q, hamma emasda u. Chaqaloqlarni masalan o'sha sanalgan bitta yarimta payg'ambarimiz aytganlardan tashqari hammasi jannatga tushadi. Bitta yarimta aytganlardan tashqari tushishi mumkinmikan? Nechta bo'lishidan qat'iy nazar, bitta bo'ladimi, ikkita bo'ladimi? U hali gunoh qilmadi. Balog'atga yetmadi. Yo'q, balog'atga yetsa ota-onasiga kofir bo'lish ehtimoli bor-da. Qur'onda oyat bor. U Xizr alayhissalom bilan Muso yurgan paytida balog'atga yetmagan bolani o'ldirishlikka buyuradi Alloh taolo.
Nimaga desa katta bo'lib ota-onasiga balo bo'lish ehtimoli bor. Eshitganman, lekin u bola hali katta bo'lmadi, balog'atga yetmadi. Hali Allohni tanimadi. Qanaqasiga obligatorni yo do'zax yo jannatga tushgandan keyin o'sha adashmasam 40 yosh bo'ladimi, 33 yosh bo'ladimi, shunaqa bo'ladi. A keyin borib so'ramaydimi chaqaloq, men hali endi tug'ildim-ku, siraz o'ldim, nimaga men do'zaxda yonyapman deb so'ramaydimi? Qanaqa tushunmovchilik bo'lyapti bu yerda? Yo, masalan deylik, siz o'g'lingizga misol uchun qiz balani otini qo'yib qo'ydingiz deylik. O'zingizni o'g'lingizga qiz balani otini qo'yib qo'ysangiz, sizni haqqingizmi yo'qmi? Kim, men ism qo'yganimmi yoki u farzand aytyapsizmi? Ism qo'yishga haqqingiz bormi o'g'lingizga? Albatta. Qiz balani ismini qo'ydingiz, muammo yo'q. Ya'ni qiz balani ismini qo'yishingiz mumkin. Masalan, Arslon deb qo'yishingiz mumkin. Ota qo'ydi o'g'liga, to'g'rimi? Mhm. Shunga o'xshagan bir bandaki o'zini o'g'lini ustida tasarruf qila olsa, Alloh butun mahluqotni ustida tasarruf qila oladi. Alloh taolo butun insoniyatni hammasini jannatga, hammasini jahannamga kirgizadi. Lekin biz bu joyda siz bilan mavzuni tushuna olmaslik nuqtamiz, siz iymon keltirgan zot yo'q sizda. O'sha ishni qila oladigan zotni tanimayapsiz. Uni qila oladi Alloh taolo va aytadiki, bu qilgan ishimni adolatini isbotlab beraman deydi. Zulm qilmaydi hech kimga. Ba'zi odamlarni ergashtiradi ota-onasini sulbiga, ba'zi odamlarni ergashtiradi o'zini fitratiga. Nimaga bunaqa desa, Alloh taolo vahiy qiladi. Ani atrofdagi odamlar misol uchun aytishi mumkin-da, mana u odam o'ldi, jannatga ketdi. Mana bu odam o'ldi, jahannamga ketdi desa, g'aybni da'vo qilgan bo'lib qoladi. Allohning ilmiga daxil qiyapgan bo'ladi. Shuni aytibdiki payg'ambar alayhissalom, sen qayerdan bilasan deyaptilar. Qayerdan bilasan bu odamni jannatga ketdimi, jahannamga ketdimi? Kimni jannatga soladigan bo'lsa o'zi, jahannamga soladigan bo'lsa o'zi. Mavzu boshqa tomonga o'tib ketdi. Bunga kelguncha yuqorini tushunib olishimiz kerak edi. Uni tushunmaganimizda edi. Ya, tushundik. Ya, bo'ldi. U narsani oyatni boshqacha qilib tushuntirib berdingiz endi. Obligatorni kimdir Qur'on o'qiydigan bo'lsa, obligatorni domlaga borish kerak ekanda, chunki Qur'ondagi yozilgan narsa xato ekanda, chunki har bitta odam o'qib tushunmas ekan. Tushunmaydi-da, qanaqa qilib yurak operatsiyasi uchun albatta hamma o'zi o'qib yuragini operatsiya qilaveradimi? Ya, nimaga unda faqat domlalarni o'ziga bormaydi-da, polni xalq uchun tarjima qilib berib qo'yibdi. Xalq tushunsin shuni o'qisin deb. Yaqinlashtirish uchun u. Masalan, hozir dietolog sizga aytsa-ki, har kuni masalan doktorga borganingiz yo'q. Sport bilan shug'ullanasiz. Har kuni yotishdan oldin bitta meldronat degan doridan ichib yot, yurakka foydasi bor desa, buni Google'dan qidirib u odamlardan eshitib ko'rsangiz, yaxshi, yurakka quvvat beradi. Ichib yuribdi odamda. Lekin jiddiy operatsiyalar bor. Jiddiy yuragini yorish kerak, ichiga tomirga kirish kerak, tromblarni ochish kerak. U masalalarni Google'dan qidirib qilib bo'lmaydi-ki. Albatta doktorga borish kerak. Bularni aralashtirib siz ya'ni xolis ko'z bilan bir qarasangiz, siz kofirlikka bahona qidiryapsiz. Samimiy o'ylab to'xta, haqiqatda mana bergan savolimda hozir men noto'g'riligini o'zim bilib turibman, u eshitayotganlar hammasi ko'rib turibdi desangiz, ko'zingiz ko'rishni boshlaydi. Bahona qidirsangiz, sizga biz majburlolmaymizki, payg'ambar o'zini amakisini iymoni bilan ta'minlolmadiki, bu iymon shunaqa qimmat narsa. Hozir shuncha gapirar ekanmiz, hech qachon sizga yalinmayman musulmon bo'l deb. Musulmon bo'lsangiz, o'zingizga foyda qilgan bo'lasiz. Bo'lmasa jahannamga o'tin bo'lishni tanlab ketaverasiz. U inson bahona qidiraman desa, Alloh shuncha bahonalarni yer yuziga sochib qo'ydi. Agar hidoyat qidiraman desa, shuncha hidoyat yo'llarini sochib qo'ydi. Bu insonni samimiyatiga, qalbini pokligiga, aqlini sog'lomligiga bog'liq bo'ldi bu yo'g'i. Tanlov sizni o'zingizda bo'ldi. Tushunarlimi deb so'ramayman. Keyingi savolingiz. Shunda bo'ldimi? Shuni javobingiz bu 81-sura 29-oyat haqida?
ya'ni o'zgarib ketdi tafsiri, boshqacha bo'lib ketdi. Tafsir emas, o'zini qanaqa? Qani tafsir? Men qani tafsir? Men matnni o'zini so'radim sizdan. O'qing-chi boshqatda. Men sizga aytdim. Eshikni jingiratdingiz, meni qo'ng'iroqni bosdingiz. Eshikni ochdim, kirdingiz. Takrorlashmas uni. Eshikni ochdim, kirdingiz. Men sizga aytdim keyin. Agar men xohlamaganimda kira olmasdingiz, dedim. Gapim to'g'rimi? Jumla to'g'ri tuzilganmi? Jumla to'g'ri tuzilgan, lekin nima degan ma'nosi shuni? Ma'nosi nima shuni? Ixtiyor emas, men sizga kirish kirmaslikni misol keltiryapman. Ma'nosi nima? Eshikdan kirgan bo'ldingizmi, tashqarida qolib ketgan bo'ldingizmi? Kirgan bo'ldim, xo'sh. Wa ma tasha'una illa ayyasha Alloh. Alloh xohlamaganda xohlovchilardan bo'lmasdingiz degani, demak, xohlovchilar jumlasiga kirdingiz degani. Alloh xohladi, o'shaning uchun xohlayapsiz siz. Tanlay olyapsiz, ixtiyor bor sizda degani. Siz mana shu oyatni o'qib, ixtiyor yo'q deyapsiz. Jumlada ixtiyor yo'q degan jumla yo'qki. Oddiy filologik jumlani tushuna olmayapsizki. Qana qilib siz Qur'onni xato deysiz? Qana qilib sizni gapingiz vazn bosadi? Sizni murtad bo'lishingiz tabiiy. Tabiiy, murtad bo'lish uchun insonni aqliy salohiyatida zanjir uzilgan bo'lish kerak. Fosil doira bo'lish kerak. Bitta joyda aylanib qolish kerak. Matnni noto'g'ri tushunib, o'zini noto'g'ri tushungan tushunchasini mana oyat xato deyish kerak. O'shanda keyin murtad bo'ladi. Asl matnga qarasangiz, matnda sizni tanlovchi ekaningizni Alloh o'zi xohlayapti. Ya, endi gapingiz hozir haqoratga yaqinroq bo'ldi. O'zingiz ham o'zingizni aqlliman deyish umuman nereal narsa, nimaki payg'ambarda nima o'sha qorini payg'ambar bo'lishi mumkin degan gap siz gapirgansiz axir. Ha, payg'ambar payg'ambarga berilgan Qur'on qoriga berilgan. Abror gapirmagan uni, Sufyon as-Savriyni gapi bu. Zuhri gapirgan. Payg'ambar bilan qorining, ya'ni Qur'on yodlagan qorining payg'ambar bilan o'rtasida farq yo'q. Faqat qoriga kelmagan. Ma, payg'ambar kim? Qisqa qilib javob bering. Payg'ambar Allohning vahiyini qabul qilib olgan zot. Ha, qaysi qori vahiy qabul qilyapti hozirgi zamonda? Faqat vahiy qabul qilmagan degan jumlani aytayapman-ku. Yo, payg'ambar u Alloh tomonidan tushirilgan odam bo'ladi. Odamlarni hidoyatga o'sha da'vat qiladigan bir inson bo'ladi, payg'ambar bo'ladi. Nima bilan? Nima bilan hidoyatga da'vat qiladi? Allohdan o'sha o'zini Parvardigoridan tushirilgan o'sha oyatlar uchun. Ya, jumlani anaqasini tushunmadim. Ega kesimini tushunmadim. Qaratqich kelishigini noto'g'ri qo'ydingizmi, tushunmay qoldim. Boshqatdan ayting. Payg'ambar nima bilan? Sizga savol berdim. Sizga savol berdim. Payg'ambar kim dedim? Allohdan vahiy oladigan payg'ambar Allohdan to'g'ridan to'g'ri yoki o'rtada vosita orqali vahiy oladigan zot. Men nima deyapman? Rivoyatni, Imom Zuhriyning rivoyatini, qori bilan payg'ambar o'rtasida farq yo'q, faqat qoriga vahiy kelmagan. Matn tushunmayapsiz, ko'ryapsizmi? Yo, prekrasni, men ham tushunib turibman, bu yerda o'tirgan hamma tushunib turibdi bu narsani, prekrasni. Bo'pti, ochaylik, kimni fikrini tushunyapti? Qani? Kimdan so'raymiz? Sizga o'xshab tushunayotgan birorta odam bormi? Endi 500 ga yaqin odam bor. Endi bu yerda hammasi musulmonda nima deydi? Siz gapingizga qarshi chiqadimi? Unda nimaga bu yerdagi odamlarning nomidan gapiryapsiz? Ya, bular o'zini ichida bilib turibdi, nima qanaqa bo'lyapti, qanaqa. O'sha ichida bilib turgan qaysi biri ayting, xolis. Bu yerda Xudodan qo'rq, qiyomatda Allohning huzuriga borib javob berishdan qo'rq. Shu jumlani qanday tushunding deng? Bu yerda musulmon odam. Ya, siz gapirgan gapingiz, ya, u вообще nerealni narsada qanaqasiga qori Qur'onni polni yodlagan odam, qori odam qanaqasiga payg'ambar bo'lishi mumkin o'ylab ko'ring. Payg'ambar bo'ladi degani yo'q. Allohdan vahiy olmayotgan payg'ambar degansiz. Men aytmaganman uni, Imom Zuhriy aytgan. Yo, sizning og'zingizdan chiqqan gapni gapiryapman. Men rivoyat qilganman uni. Ha, o'shani aytgansiz-da, payg'ambar o'sha. Meni gapirmasdi u, siz tushunmayapsiz, u jumlani ham tushunmayapsiz. Payg'ambar bilan qorining o'rtasida farq yo'q degani, o'sha payg'ambarga ham 30 pora Qur'on nozil bo'lgan. Qori ham o'sha 30 pora Qur'onni ko'tarib yurdi degani. O'xshash jihat shu xolos. Masalan, mast qiluvchi ichimlik bilan mast qiladigan narkotani nimasini o'xshatiladi? Moddani suyuq quyuqligini o'xshatilmaydi-ki.
mas qilish jihatini o'xshatiladi. Nimani nimaga o'xshatilayotganini tushunmayapsiz. Agar buni tushuna oladigan odam bo'lganingizda murtad bo'lmas edingiz. Demak, silsilada uzilish bor sizda. Oddiy jumla bu. Qori bilan payg'ambar o'rtasida farq yo'q, faqat qoriga vahiy kelmagan. Nimani o'xshatyapti bu yerda desa, payg'ambarga nozil bo'lgan 30 pora Qur'onni qori ko'tarib yuribdi. Payg'ambarga berilgan butun boshli Qur'on qorini qalbida turibdi. Mana shu jihatdan farqi yo'q deyapti. Faqat vahiy kelmagan. Vahiy kelmaydi, to'xtadi bu yog'i. Ko'ryapsizmi sakrab o'tib ketishingizni? Ha, qayerga sakradim? Hozir boshqa jumlalar haqida, boshqa jumlalar haqida, Allohning xohishi haqida keltirilgan misolga, ya'ni vaznini og'irligiga chidamasdan turib, sizdagi aql, ya'ni aql bovar qilmaydigan payg'ambarga qorin tenglashtirib olgansiz deyapsiz. Yangi mavzu bu. Boshqa tomonga sakrab ketyapsiz. Va uni ham tushunmagan bo'lib chiqdingiz. Natija o'laroq ko'rdikki, uni ham siz tushunib yetmagansiz. Va bu tabiiy. Dahriy bo'lish uchun, murtad ateist bo'lish uchun insonda aqliy salohiyat bo'lmasi kerak. Salomat bo'lasiz. Xo'p, narigi birodarimiz bor edi, o'sha bilan suhbatlashaylik, bu kishi menimcha pishdi shu bilan. Foydasi yo'q do'stlar. Lekin bahonada inshaalloh bu joyda biz eshitib turgan do'stlarimiz ma'lumotga ega bo'ldi. Mana shu oyatni misol keltirib, ya'ni siz xotirjam bo'lingki, Qur'ondan bir oyatni misol keltirib sizga mana shu oyatga ko'ra men murtad bo'ldim desa, o'sha oyatni o'zini qaytadan o'qing yoki o'qittiring. Noto'g'ri tushunayotgan bo'ladi. Noto'g'ri tushunmagan va o'sha noto'g'ri tushunchasini ustiga murtad bo'lib olgan. Qur'ondagi bu oyatni o'qib, yaxshilab o'qib ko'rsangiz, "Va ma tasha'una illa ayyasha Alloh" deyapti. Siz xohlaydigan bo'lishingizni Alloh xohladi degani bu. Agar Alloh xohlamaganda siz xohlaydigan bo'lmasdingiz degani bu. Insonga berilgan xohishni ne'mat ekanligini minnat qilish bu. Alloh minnat qilyapti. Minnat qilishga haqli zot. Ya'ni siz xohlaydigan jumladansiz. Farishtalardan ustunmiz birodarlar xohishimiz bilan. Hayvonlardan zotdan ustunmiz xohishimiz bilan. Agar iymon, aql to'g'ri yo'lni tanlasa, inson butun borliqni mehvarida turadi. Butun borliqni asosi, butun borliq biz uchun yaratilgan. Shu biz uchun yaratilganligida bizdagi imtiyoz xohish, o'z ixtiyorimiz bilan iymonni tanlaymiz. Mana shu o'tirgan odamlarni iymonda turishligini eng katta fazilati ixtiyori. Tanladingiz, musulmon bo'ldingiz. Bu guruhga kirib o'tirgan do'st birodarlarni ham yoki aru muxoliflarni ham ixtiyori bilan bu guruhga kirib kelyapti. Hech kim majburlagani yo'q. Ana shu ixtiyorni Alloh ne'mat deyapti. Va ma tasha'una illa ayyasha Alloh. Sizlar xohlay olmasdinglar agar Alloh xohlamaganda. Demak, Alloh xohladiki, siz xohlay olayapsiz. Hayvonot olami degan anaqa ko'p aylanyapti. Bir marta, ikki marta ko'rganimga ha deb menga ham taklif ko'rsatyapti. Ko'ringlar, arslonlarni, kiyikni ovlashini, ana komodo ajdarlarini, cho'chqani yeyotganligini, butun boshli cho'chqani najas pajasi bilan og'ziga solib yeyoryapti. Tanlov ixtiyori yo'q. Terisini shilib, go'shtini ajratib, kiyikni jigarini alohida qovurib yomaydi ular. Oddiy ovqat yeyishda biz tanlab yeymiz. Eng mumtozini, eng chiroyligini tanlab ajratib olib yeymiz. Bezini olib tashlaymiz. Bu ne'mat bu. Buni ne'matligini inson, ya'ni tabiati buzilmagan sof inson anglab yetadi. Tabiat buzilgandan keyin tanlovni ne'mat ekanligini tushuna olmaydi. Va oyatni noto'g'ri, ya'ni murtad bo'lishlik uchun oyatdan bahora qidiryapti u. Murtad, murtadligini oqlash uchun. Bu murtadlikdan qutulish uchun qidirish yo'q, ya'ni pozitsiya boshqacha. Nima bo'lsa ham deyapti. Stoykaga turib olgan, nima bo'lsa ham shu yerda turaveraman deyapti. Hali ateistlarning eng anaqalari bor. Yumaloq kallaliklari. Nima deydi? Allohni ko'rsatsang iymon keltiraman deydi. Sanga ko'rsatishga majbur emasmiz, ko'r odamga nimani ko'rsatishi mumkin? Ha? Quyoshni kunduzi chiroq bilan izlanmaydiki degan Sheroziy. Quyosh chiroq bilan izlab topiladigan narsa emaski.
degan. Xo'p. Qur'oni Karimda mushriklar payg'ambar alayhissalotu vassalomlarga agar rostgo'y bo'lsang, osmondan tosh yog'dirchi derdi. Ya'ni aqldagi tramva, aqldagi ya'ni uzilishni mevasi shu. Nimaga ular agar haq bo'lsang bizni hidoyat qilsinchi demagan? Chunki hidoyatni xohlashmasdi. O'shaning uchun nima deyishardi? Agar rostgo'y bo'lsang osmondan tosh yog'dirchi derdi. Ko'p payg'ambarlar u duoni qilishdi, boshlaridan tosh yog'di. Rahmat so'rashganlarda rahmat yog'ardi. O'zlari tosh so'rab olishdi. Bular ham shu, murtad bo'lganligini so'rayapti bu. Murtad bo'layman, yana murtad bo'laveray. Ana olsanga murtadlik. Lekin aqli xush joyida odam bu oyatdan to'g'ri xulosani chiqarib oladi. Tushunarlimi?